Eron va AQSh urushining so'nggi voqealari. Eron bilan urush boshlagandan buyon jami 6 nafar amerikalik harbiy halok bo'lgan. Eron terma jamoasining asosiy hujumchisi Mehdi Tarimiy faoliyatini yakunlab, Eron armiyasiga qo'shilishga qaror qildi. Bahrayndagi AQSh harbiy bazasining asosiy qo'mondonlik markazi Eron tomonidan vayron qilindi. Isroil bosh vaziri Benyamin Netanyahu yomon yigitlarga qarshi kurashayotganini, o'zlari esa yaxshi yigitligini aytdi. Saudiyaning Saudiya Aramco neft zavodiga Eron emas, balki Isroil zarba bergan. Kentcom ma'lumotlariga ko'ra, Eron bilan urush boshlagandan buyon jami 6 nafar amerikalik harbiy halok bo'lgan. Yana 18 nafar harbiy jiddiy yaralangan. Qo'shma Shtatlar Eron kabi katta miqdorda harbiy texnika yoki minglab askarini yo'qotgani yo'q. Ammo milliardlab dollar xarajat, mintaqaviy beqarorlik va eng asosiysi global imijini yo'qotdi. Bularning barchasi AQSh uchun real zarar hisoblanadi. Italiyaning Inter jamoasi sobiq futbolchisi va Eron terma jamoasining asosiy hujumchisi Mehdi Tarimiy faoliyatini yakunlab, Eron armiyasiga qo'shilishga qaror qildi. Tarimiy kutilmaganda Olympiakosni tark etib, vataniga qaytish va harbiy xizmatga yozilish uchun klub rahbariyatidan ruxsat so'ragan. Eronda kuzatilayotgan murakkab siyosiy vaziyat fonida u milliy burchini bajarish istagini bildirgan. Endi mening mamlakatim menga har qachongidan ko'proq muhtoj. Vatan xavf ostida bo'lganda futbol yagona ustuvorlik bo'la olmaydi, deydi Tarimiy. Eron futbol federatsiyasi hozirda terma jamoaning asosiy yulduzining fikrini o'zgartirishga ko'ndirish uchun barcha choralarni ko'rmoqda. 3-mart kuni Bahrayndagi Amerika Qo'shma Shtatlarining harbiy bazasining asosiy qo'mondonlik markazi Eron tomonidan uyushtirilgan hujumlar oqibatida vayron qilindi. Islom inqilobi qo'riqchilar korpusi Bahrayndagi Sheyx Iso tumanida joylashgan AQSh avia bazasiga operatsiyaning 14-to'liq doirasida zarba berganini xabar qildi. Bayonotga ko'ra, hujum davomida 20 ta dron va 3 ta raketa qulagan. Natijada baza hududidagi asosiy qo'mondonlik binosi vayron bo'lgan hamda yonilg'i baklari yonib ketgan. Isroil bosh vaziri Benyamin Netanyahu AQSh prezidenti Donald Trump bilan birgalikda yomon yigitlarga qarshi kurashayotganini, ularning o'zlari esa yaxshi yigit ekanligini ta'kidladi. Shuningdek, Netanyahu Amerika xalqini Eronning yadroviy qurolga ega bo'lishi, ularning hayotiga xavf solishi haqida ogohlantirdi. Netanyahu berilgan zarbalar Eron rejimini almashtirish uchun sharoit yaratgani va uning zarbalari tinchlik uchun xizmat qilishini ta'kidladi. Isroil Saudiya Arabistonidagi Ras Town shahrida joylashgan Saudiya Aramco neftni qayta ishlash zavodiga zarba bergan. Eronliklarning so'zlariga ko'ra, Saudiya Arabistoni neft obyektlari Eron hujumlarining nishonlari qatoriga kirmagan. Manbaning fikricha, hujum soxta bayroq ostida amalga oshirilgan va uning maqsadi Eronga qarshi harbiy operatsiyalar hamda fuqarolik obyektlariga qilgan zarbalardan e'tiborni chalg'itishdir. Shuningdek, agentlik razvedka ma'lumotlariga tayanib, Birlashgan Arab Amirliklaridagi Fujeyra porti ham Isroil operatsiyasining keyingi nishonlaridan biri bo'lishi mumkinligini bildirgan.